yuragimda bir tup atirgul usib aytar o'sha simsimni shoxchalaydi barklaydi butkul tikonlaring yirtib ko'ksimni sen sevgilim nega kelmading nega xassiz qilding ko'nglimni urug'ingni qadab ko'rmading yana qaytar atirgulingni qayg'u qalb chirog'in yoqolmagan telbalar qalb eshigin qulubin ocholmagan telbalar yurakdagi izhorin aytolmagan telbalar bir parini tutib jonin berolmagan telbalar shafaqlarga termilardim sevgilim seni o'ylardim yurakginam xazon bo'ldi navqiron umrim ollohdan najot tilab qayta qayta aytardim onam o'sha yulduzni olib bersaydi yoshlik tarkan chopib ketarkan ketsa ham sevgi so'zin aytib ketarkan orzular yurtiga tashlab ketarkan onam o'sha yulduzni olib bersaydi sanam nima uchun soching qilinar sochlaring tolasi dutor kabi ishq navosi sanam bu soch emas ishq dutoridir seni qora sochlaring uzun uzun Hasan Atamurod she'rlari